Hammada bittada o'xshab chiqadigan, qoliplarsiz tayyor bo'ladigan pancha tortini tayyorlaymiz. Tayyorlanishi juda ham oson, mazasi esa juda ham mazali. Tuxumni idishga chaqamiz, shakar solamiz, oppoq massa bo'lguncha mikser qilamiz. Un, razrxlitel kakaoni idishga o'lchab olamiz. Tayyor massaga qaynoq sutimizni, o'simlik yog'ini quyib, un, kakao, razrxlitelni ham solib, yaxshilab aralashtirib, qizib turgan duxovkada biskvitimizni pishirib olamiz. Biskvitimiz soviguncha kremini tayyorlab olamiz. Qaymoq, shakarni qattiq massa bo'lguncha mikser qilib olamiz. Kremimiz tayyor bo'lgandan keyin ustidan smetana solib, lopata yordamida aralashtirib olamiz. Sovigan biskvitimizni videoda ko'rsatilgandek kesib olamiz. Biskvitlarimizni kremga botirib, strechlangan idishimizga solib chiqamiz. Xohishga ko'ra mevalar, menda banan bilan yong'oq soldim. Xohlagan mevalaringni solsalaring bo'ladi. Ustini biskvit bilan yopib, ozgina propitka qildim va strechlab morozinnikka 1 soatga qo'yamiz. Ustini kremidan ozgina olib qo'ygan edim. Tekizlab olib, xohishga ko'ra bezatamiz. Juda ham mazali tort bo'ladi.